Har bir mamlakatning o'z iftixori va g'ururi sanalgan, shuningdek, uning ramziga aylangan binosi bo'ladi. Amerika Qo'shma Shtatlarida esa bu Oq uydir. Oq uy haqiqatan ham Amerika xalqining ramzi va iftixori sanaladi. Juda ko'p yillik tarixga ega mazkur binoning o'ziga xos sirlari bo'lib, bugun ular haqida sizga hikoya qilamiz. Oq uy Amerika Qo'shma Shtatlarining barcha prezidentlari davrida prezident qarorgohi hisoblanadi. Uning qurilishi 1792 yilda boshlangan. 1800 yil saroy qurilishi tugallangan. 1812 yilda Oq uy britaniyaliklar tomonidan yoqib yuborildi. Ushbu ma'lumot ayrim manbalarda 1814 yil deb ko'rsatilgan. O'sha davrdagi rekonstruksiyadan keyin saroyga quruvchilar yaqinlashmagan. 1945 yil Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Truman Oq uyga oilasi bilan ko'chib o'tadi. Uning qizi chalayotgan fortepiano oyog'ini polga kirib ketganini ko'rgan Truman Oq uyni qayta qurish kerak degan fikrga keldi. 1949 yil Kongress Oq uyni rekonstruksiyasi uchun 5 million 400 ming dollar miqdorida mablag' ajratadi va qurilish boshlanadi. Oq uyning rekonstruksiyasi 22 oy davom etadi. U eng kuchli zilzilaga ham bardoshli qilib qayta qurildi. Siz ko'rayotgan suratlar esa o'sha qurilishdan olingan lavhalardir. Uni qayta qurish davomida quruvchilar faqatgina poydevorni saqlay olganlar xolos. Qolgan joylarning barchasi yangidan ilgarigi ko'rinishini aks etgan holda barpo etilgan. 1952 yil 27 martda Oq uy yangidan ochilgan.